Voy. Uncha belim og'riyapti. Ertalabdan har doim belim og'riydi. Mayli, ko'raylikchi soatda. Kiramiz kompyuterimga. Iju! 31 oy bo'ldi, men turdim, короче. Hozir salomlashib olishimiz kerak. Yo va hammaga salom obunachilar. Bugungi videoda men Serkufoy Prous va bu boydi hayot 3-qism. Mayli, cho'zmaymiz va ketdi. Yo va hammaga salom obunachilar. Bugun men Jamozbek Pro. Bugungi videoda esa bu boydi hayoti bo'ladi. O'shaning uchun mazza qilib ko'ringlar, like va obuna bo'lib qo'ying. Video boshlanishidan oldin xullas ketdi. Hop. Sizni kompyuteringizdan tekshirib ko'rgim keluvdi. Internet yaxshi ishlayapti ekan, bilasizmi, unda kompyuter yo'q. Kiror. Uyimda ham yangilashtirish kerak. Qani, yo'q, blin, tez ishlayapti. Ha, nimagadir juda tez ishlashni boshladi. Minecraft bor ekan, yana Minecraft'im ham bor. Zo'r yo'qotmasdan. Shuni Bu yerda barsam o'ynayveraman bu yerda. yo'q, blin, qani? Nima bo'ldi? Qari, nima bu? Nima? Tepaga qari. Yo, voy, blin, nima bu? Men bu ekan qaramaydi esa urab turadigan narsalar bor ekan, ammo ma'nolarda yo'q ekan. Menimcha shu mer pullarini ortib qo'ygandirda, nima pullarni qoldirib keldi yani. Voy. Kelyotgan so'rang. Bittasini sindiraver. Mana tushdi pastga. Bo'ldi. Bo'ldi, rahmat. Baqa chiqib ko'raylikchi. Men sekin chiqaman bu ekan. Endi farqi yo'q. Uy, Yo, antennalarni qara. Bu Wi-Fi naqa shikli. Wi-Fi naqa bo'lsa kerak. Yo, bana tushundim. Mana endi tushundim nimaga internetim juda zo'r ishlashini. Voy. Blin. Oma ko'rinishlar joy ekan. Endi antenna shunaqa bo'ladi-da. Mayli, pastga tushaylikchi. Kattaroq ekan. Rostdan muncha katta qurishdi. Ko'rinyapti. Rostdan hamma narsaga. Mayli, pastga tushaylik. Nimaga o'zi mana stupenkani qo'yib qo'yishdi? Lesnitsa, menimcha shu buzilib bo'lsa tepaga chiqib narsani surishtirib ko'rishimiz kerak bu merda. Nimaga qo'ydi? Aytgancha yana qachon qurdi? Voy, suvsab ketdim. Chanqadim biroz suv ichib olay. Bu aka kelib turingda. Qurol magazin. Qurol magazini? Yangi ochildi ekan. Yangi magazin ochilibdi. Yo, muncha, voy, muncha qimmat narsalar. Nima kerak sizlarga? Yo, qarang, qulchilarga, kiyimlarga. Assalomu alaykum. Jitel, yaxshimisiz? Men bitta Yaxshi. nimadir olmoqchi edim. Endi nimadir bormi bu yerda? Mana masalan bitta komplekt desa kiyimlar mana zachinolarda $500 turadi. Bu esa 2 stak olmos turadi. Sizga skidka qilib bera olaman birisidan. Xo'p. Bitta skidka bu. Xo'p, mayli. Sizga shunaqa skidka qilib berdim. Men hozir so'ramoqchi edim. Qachon bu magazinni ochdilaring o'zi? Shu bir hafta bo'ldi. Men вообще ko'rmabman shu magazinni ochganlaringni. Biz esa bitta yaxshi narsalar, rakovod narsalar biz bitta sotmaymiz. Hammasi yaxshi. Bo'lsa men hozir olaman, pulni olib chiqay, biroz ololay. Mana u olmozli qilich necha pul turadi? Olmozli qilich esa u esa shu $420 turadi. Bu tam bir Bu esa shu 32 ta almos, 64 ta turadi, 32 ta kupon. Zo'r ekan, mayli hozir pul olib chiqay. Do'stim, senga ham kerakmi? Nimadir olsang, xohlasang senga to'lab beraman. Yo'q, menga Qilich temirli, xohlasang oltinli kiyim. Yo'q, menga kerak emas.
bo'lmasa men hozir pul olib chiqqan. Menga juda ham kerakda ana shu narsalar. Bo'pti, hali ko'rishamiz. Ha, bo'pti. Bo'pti. Sandig'im ochiq ekan. Almaslarni qani arendachi nechta pul topdik a? Salom arendachi. Ha, salom. Majlisda shu men o'tiraverib, menga chiqaydi. Nimaga esa men narsalar ustida turibsan, past tush bo'pti. Xullas necha men topding? Ha, qarab ko'ring. 5 stak olmos. Senga 1 stakni qoldirib ketyapman a? Nima uchun? Shu kerak bo'lib qolsa-da. Ayttamidi magazin va esimdan chiqib bo'ldi qayerdaligim. Qayerda? Ko'rsatib bering. Qayerda edi magazin? Bo'pti. Ha, bo'pti. Esim chiqib bo'ldi. Mana. Assalomu alaykum. Yana bir marta men kirdim, mana olib chiqqani pullarni. Hozir men olib olaman mana shularni. Ha, ular sandiqda bor edi. Bu yerdan olaveraman. Bo'pti, hali. Buni qo'yib qo'yish, qanday qo'yib qo'yadi? Bo'ldi, qo'ydim. Sandiqga qarang, bor edi. Hop. Hozir men qo'yib qo'yaman. Mana sizga biroz bonus bermoqchiman. 34 ta almas berdi. Ana shlemda nafs bor ekan. Yo'q, menda bitta shlem bor ekan. Rostdan bo'pti. Mayli, rahmat sizga kattakon. Men hozir Bo'pti. bo'pti, rahmat. Shunasa bezmi? Yo'q, men shuna solmayman. Mayli, xayr, masin. Bo'pti, hali ko'rishamiz. Hop. Endi ani merdan so'raylik-chi, nimaga ani internet? Rostdan. Salom mer. Salom. Ani nima edi? Aytda internet. Rostdan. Nima o'zi? Sizlar aytamsizlar, shu aloqa yo'q, internet ishlamayapti, yomon. Ishonchim esa qo'ydirdingda. Endi men qilmayman prosta. Rahmat, internetim zo'rroq ishlashni boshladi. Bu esa yaxshi ishlaydi. Mayli masa. Bo'pti. Hali ko'rishamiz. Bo'pti. Chiq, javlon yopaman eshikda. Voy. Bo'ldi. Kiyimlarimni bitta kiyib ko'raychi. Qani arendachiga ham to'lab qo'yishim kerak men pullar. Salom arendachi. Salom. Nimaga kelding? Pulni to'laganmi? Bo'ldi, esladim. Mike stakdi. Mana bo'ldi. Voy. Bo'pti bo'lmasa. Mana arendachi deyman. Assalomu alaykum, Zurman. Sizda unaqa oyoq kiyimingizni 2 marta olibman, mana qo'yib qo'ydim sandig'ingizga. Bo'pti. Bo'pti. Yana kech aytgancha огородimga ham qaraman. Rostdan ham огородchi, meni ham огородim o'sgandir. Qo'yib ko'raylik. Shu har doim birinchidan boshlardim, betimda ham yurmabman. Mana ham yurmabman. Lekin men suv ichib oldim, yaxshi. O'sib ketgan. Meniki ham juda ko'p o'sib ketdi. Men cho'p olyapman tez. Birinchi bo'lib basseynimda cho'milib olayapman. Ertaga cho'milaman issiq havoda. Bugun endi kech bo'ldi, sal sovuq tushyapti-da endi. Ana hammasini olaman. Menga tushib ketibdi. Yarim talab. Yaxshi. Ekish esimdan chiqibdi. Hozir ekib qo'yamiz. Mana qolib qoldi. Ekamiz. Oho, bitta shuncha seminchga chiqar ekan. Seminalar ko'p chiqadi-da endi. Ammo bitta esa kamroq bo'ladi, ammo nimagadir ko'p chiqadi. Mayli, men ularni tashlab chiqqa keyin uxlaymiz. Menda hali 20 ta seminchga qoldi. Ko'p qolar ekan. Ochilmayapti. Ochilmay qoldi. Ana o'sha birinchi do'konda ham bekitishdi. Endi bekitishmadi, emas ketish borishibdi. Kech payt tushdi. Ana ularda saqlay.
Amazonda ish qilib bir yo'la ular bilan hali ertaga shu surib turamiz. Mana ularni ham solib Ketdik, qo'yaman. boy aka. Ha, ketdik. Uxlab olaylik, ertaga davom ettiramiz ishlarimizni. Mayli. Xayrli tunlar sizga. Ha, bo'pti, sizga ham xayrli tun. Bo'pti. Obunachilar ketdim. Rostdan bugun qiyin kun bo'ldi. Mazza qilib hozir uxlab olamiz. Va nihoyatda Qanaqa kun bo'ldi, mana omadlarni hisoblaying. Короче, nima qilmoqchi edim? Mana turdim ekan do'stim. Ikkinchi Turibsiz-a? boyga ana bitta narsa aytishyapti-da, qanaqa sirli joy bormikan? Qayerda bo'ladi sirli joy? Qishloq, oddiy qishloq. Mana introqlarga boraylik. Mana shu yerda qurilmaganmi? Qani Kim aytdi? Bu yerda yo'q. Nima? aka, keling. Keling, kimdir ishlovchi. Yo, Kel. yo, nima bu? Qara. Manda kirka bor edi, qarabdi. Manda kirka bor edi. Hozir shuni sindirib ko'raylikchi, zo'r narsa lekin. Rostdan ham bor ekan, obunachilar nimaligini bilmayman ichida. Yo'q, men birinchi marta eshityapman bu sirli joyda. Mana shu yerdan hozir tayini tunnelimdan olib olaman. Mana sizga ham berib yuboraman hali. Voy, uzr chiqsangiz bo'lardi. Bilmasam. Uzr. Itarib oling bir marta. Bo'ldi, rahmat. Oching. Hozir men sizga beraman, mana tapor beraman va kirka beraman. Va o'zimga ham bor. Yopib qo'ya, to'xtang. Men aytdim, yopib qo'ying. Bo'ldi. Ketdik. Nima bizdan nima kutishyapti? Rostdan ham nima bu yerda? Kim qurdi ekan buni? Bilmaysizmi? Mana birinchi marta eshityapman. Qanaqa? Qayerda edi? Mana. Mas daraxtjon. Chopyapman. Va keling, billa ochaylik. 2 3. Manitni ham sindirish kerak edi bu degan umiddaman. Sindirdim. Yo'q edimi? Va qilichni olib oling. Yoki tapordami qilichni olib oling. Taporam bo'ladimi? Sosyapti. Nima yozilgan? 6-shitil. Shitil mark fu. Tashashdi. Ana ko'rsalarni jitil mark. Ana jitil mark. Baqa kerak. Yo, lava. Sekinroq shift bilan yuring. Men Rostdan ham. bekitib qo'ying. Hop, siz birinchi. Yurolmayapman. Mana bunday. Sekin yurib. Mana bunday qilib bot. Voy, sur. Yo'q, yonma, o'lma. Nima bu? Bu yerda mana odam o'libdi-kan. Jitil mark bitta uni qafasda o'lgan ekan. Voy, sandiqda hech narsa yo'q ekan, ochilmaydi ekan. Men ocholmayapman rostdan buni. Men aytdimmi? Yo'q, baqa kirgim kelmayapti. Ochingchi buni. Yo'q, shunasi yo'q. Qani yo'q, bitta ham sosyapti. 1 2 3. Voy, tushmay. Nima deydi? Yangi uyingizga xush kelibsiz. Mer? Yo'q. To'xta. Demak, mer qotilmi? Yo'q, qotil bo'lmasa kerak, aldayapti u. Voy, bilim betqa. Bitta dinamitlar ham bor ekan. Qayerdadir lavoshka bo'lishi mumkin. Ezvolmang, chiqdik, menda bloklar. Aytgancha, men lianalar bekorga turmayapti, bu aka oling. Rostdan ham lianalardan chiqsa bo'ladi. Mer. Shuncha yil unga ishonib biz. Men olmabman, to'xtab turing. Lianalardan aytgancha qachida olmadi, bo'lmasa bloklarda olamiz. Rostdan bloklar bor-ku. Sindirsa bo'lib, keyin hali 4-chi qismda biz etni portlataveramiz. O'shan qo'pol joy ekan. Rostdan ham g'alati joymi? Siz birinchi chiqib oling. Hozir sizga zina quraman mana. Yo'q, menda bor.
Blokla. Ha, chiqib olavering. Hozir chiqyapman. Mana chiqdimmi? Chiqdim. Ha, tebi. Sindiryapman o'zi blok. Chiqyapsizmi? Mana hali. Bo'ldi. Fu sasishini. Ketdik battan lava bor ekan, yaxshi tushib ketmadik. Ketdik javlon. Oy, sasyapti. Chiqing tez chiq. Manetlar bekitib tashlaydi, hamma joy bekitib tashlaydi. Keling tez. Keling, fu, blin. Voy. Manetdan bekitib Ha. Chiqing baqa, chiqing tez. Men bekitdim. Endi keling. Endi manetdan bekitib qo'y. Mana bularni g'ishlar bilan qo'yib qo'yingizda bor edi-yu. Ha, bor. Burlar manetga ham bitta qo'yib qo'yaman. Buni yopisham kerak. Xo'p, bo'pti, turosini. Bo'ldi, qo'yib qo'ydim. Hech kim ko'rmasligi uchun obunachilar hozir nima bo'ldi? Qonlarni ko'rdim o'lgan odamlar. Rostonam qonlar. Mayli bo'lmasa shu bilan 3-qismni tugataylikmikan, ha? Tugataylik. Mayli obunachilar, xayrlashib boramiz shetdan. Mayli obunachilar, hammaga xayr. Sizlar bilan manadan Serkufay Provus va Javlon O'zbek Pro. Hozir biz yomon narsa ko'rdik. Keyingi qismda hozir merni o'ldirishga endi merni o'ldirsak biz qotilib qolamiz. Shuning uchun hozircha eshitma bo'lmagandek indamay o'tiraveramizda. Agar mer bilib qolsa, biz o'sha yoqqa kirganimizni bizda ham yomon narsa qilishi mumkin. Obunachilar mayli, Javlon O'zbek Pro xayrlashib. Obunachilar ani yaxsham bizni mer o'sha joyga nima edi? Hali biz o'sha joyda o'lib bo'lmadi yaxsham. Xullas, bizga podeshka qilish uchun obuna bo'lib biz uchun bu qo'rqilab turadi. Va shu narsani xullas sizlar bilan men Javlon O'zbek Pro va Serkufay Provus boyaka edi. Xullas hammaga xayr. Mayli obunachilar, video kutinglar. Mayli hammaga xayr.